9 may xotira va qadrlash kuni munosabati hamda ichki ishlar organlari xodimlariga yanada qulay sharoit yaratish maqsadida kuni kecha ichki ishlar vazirligiga qarashli JAR sport sog'lomlashtirish kompleksida savdo yarmarkasi tashkillashtirildi. İçki işler organları xodimları ve kompleksga tashrif buyurgan fuqarolar uchun uyushtirilgan 2 kunlik yarmarkada xaridorlarga oziq-ovqat mahsulotlardan tortib kiyim-kechaklargacha savdo qilish imkoniyati yaratildi. Yarmarkada ichki ishlar organlari xodimlari va oila a'zolari uchun hamyonbob arzonlashgan narxda oziq-ovqat mahsulotlari, kiyim-kechak, turli go'sht mahsulotlari, sut va sut mahsulotlari arzonlashgan narxda sotilmoqda. Buni uchun katta minnatdorchilik bildiramiz. Bu bizani xodimlarimizni ijtimoiy himoyalash maqsadida tashkil etilgan tadbir. Bundan juda xursandmiz. Kompleksga farzandlarini turli to'garaklarga olib keluvchi ota-onalar ham yarmarkadagi mahsulotlar, kiyim-kechak va velosipedlarning narx-navolari bilan tanishib, o'zlari uchun zarur bo'lgan mahsulotlarni sotib olishdi. Yarmarkada ishtirok etayotgan sotuvchilar ham ularga bildirilgan taklifdan mamnun. 15 yildan beri halol kalbasa mahsulotlarini elimizga taqdim etayotgan Shuhrat aka ham savdo yomon bo'lmayotganligini ta'kidladi. Biz To'xtaniyozov fermer xo'jaligining mahsulotini olib kelganmiz. Toza, halol, pokiza, yengi mahsulotlar arzon sifat narxlarda olib kelganmiz. Arzonligi nisbatan 10% arzon. Mahsulotimiz mana go'sht mahsulotlari bor, mana kurka mahsulotlari bor. Mana kapchonni kalbasalar hammasi go'shtli bizada. Baryonni kalbasalari ham bizda yaxshi, sasiklarimiz ham yaxshi. Hammasi toza go'shtlardan, toza mahsulotlardan qilingan mahsulotlarimiz. Bayramni ko'taringki kayfiyat hamda to'kin sochilikda o'tkazish uchun bu kabi yarmarkalar deyarli bo'sh vaqti bo'lmaydigan soha xodimlarga ayni muddao bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Tizim fidoilari uchun yanada qulay sharoit yaratish borasidagi ishlar doimiy ravishda olib borilmoqda.